Hali dostonni sharhlash avvalida ochiq aytishim kerak, qalbimda bir vahm bor edi. Endi shu vahm sal ketganday bo'lyapti. Sharhlab tugata olarmikanman degan o'y bu. Ya'ni bu qaysi ma'noda Alloh taolo muvaffaq qilarmikan bu ishni ravo ko'rarmikan bajarishni degan ma'noda. Ammo biz Alloh taolodan so'raymiz, bizga bu ishlarni oson qilib bersin. Ya'ni mutolani bizga ravo qilib bersin. Bundan haqiqiy manfaatni bersin. Maqsadimiz nima? Maqsadimiz axloqni saqlab qolish. Ya'ni Alloh taolo yerga indirgan oliy axloqqa erishish va buni o'zimizda shakllantirib, jamiyatga tarqatish, kelajak avlodga bus-butun yetkazib berish. Zar qadrini zargar biladi. Bu dunyoda hikmat va ilm talabida bo'lganlar ham kamchilikni tashkil qilar ekan. Bizni bo'g'zimizga kirib chiqayotgan nafas hayotni o'zi bir katta gulshan bo'lsa, shu gulshandan esgan bir nasimdir. Va yana shunday aytadiki, butun koinotni aslida Muhammad alayhissalot va sallam uchun yaratdi. Mana shu nur sababli keyin butun koinot paydo bo'ldi deyshan. Ya'ni biror bir narsani haqiqatini bilsangiz, u ilmga aylanadi. Agar yuzaki biladigan bo'lsangiz, u axborot bir ma'nosida qolib ketaveradi. Juda kamchiligi Allohning marhamatiga bu dunyoda loyiq bo'lar ekan. Ya'ni Alloh hikmat bersa, kamchiligiga berarkan-da. Ya'ni yurib ketyapmiz koinot ichida. Yurib ketyapmiz. Shu koinot bir yo'l, odam o'tib ketadigan yo'l bu dunyo. Mana shu yo'lni boshi qayerda, oxiri qayerda, odamni boradigan manzili qayerda, shu qadar aniq chizib beradi. Yora burarda karaming bahri jo'sh, cheksalar ul hayl fig'onu xurush, garchi gunohning hadi poyoni yo'q, aylamasang rahmi ham yo'q. Chunchaki bon lutf saro pardasin, kechsanglar karda u nokardasin, bo'lsa navo bir laborim muhtaram, aylama mahrum navoingni ham. Ermasang g'ur ila jannat havas, sen anga bo'lg'ul ki anga xush tutas. Bu o'lim nafasi kelib turganda ham hushini yo'qotmaydi. Ya'ni o'limga har tabassum bilan borish bilan xush ahli o'zining xush ahli ekanligi aytiladi. Arayon qilib, robbisini oldida yig'lab, hamisha siniqlik, hamisha ham qayg'uda, tashqi dunyosini ko'rsa nihoyatda sokin. Chuqur daryoning tagida to'lqini kuchli bo'lgani kabi, o'zi usti esa sokin oqqani kabi, orif odamlarda shunday sifat paydo bo'ladi. La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh deb turib, Allohdan boshqa hamma g'ayr narsalarni, begona narsalarni, butu sanamlarni, mol dunyoni, hamma narsani yo'q qilib, faqat Robbisga yuzlanib, faqat Robbisining zotiy vujudini zikr qilib, unga yuzlangan zotlardir. Umid qilamanki, bu sharhlarni o'z tinglovchilari chiqadi inshaalloh. Bundan manfaat oluvchilar chiqadi. Hazrat Navoiyning valoyati, valiyligi mevasi bo'lgan ilmu hikmati mevasi bo'lgan bu asar inshaalloh munosib bo'lgan qalblarga yetib boradi va ularning uyg'onishi uchun albatta xizmat qiladi.